Poytaxtimizda xorijiy investorlar kengashining oraliq majlisi bo'lib o'tadi. Kun tartibida maxsus iqtisodiy zonalar, muqobil investitsiyalar, xorijiy korxonalarning filiallarini tashkil etish, soliq ma'muriyatchiligi va yer zaxirasiga oid normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokama qilindi. Joriy yil davlat rahbari raisligida o'tkazilgan xorijiy investorlar kengashining 2-yalpi majlisida O'zbekistonning sarmoyaviy muhitini yanada jozibador qilish bo'yicha yo'l xaritasi imzolangan edi. Unga ko'ra, kapital bozorini rivojlantirish, muqobil investitsiyalar to'g'risidagi qonunni ishlab chiqish, mas'uliyatli biznes yurishini targ'ib qilish va investorlar bilan ishlash tizimini raqamlashtirish bo'yicha 4 ta maxsus ishchi guruh tuzilgan edi. Oraliq majlisda ishchi guruh tomonidan bajarilgan ishlar, xususan maxsus iqtisodiy zonalar, muqobil investitsiyalar va xorijiy korxonalarning filiallarini tashkil etish kabi masalalar yuzasidan normativ huquqiy hujjatlarning amaliy jihatlari muhokama qilindi. Xalqaro moliya institutlari va manfaatdor tomonlar maxsus iqtisodiy zonalarni xususiy operatorlarga topshirish, investorlar uchun yagona darcha tizimini joriy qilish, yerni ijaraga berish muddatini 49 yilga uzaytirish va eksportga yo'naltirilgan kompaniyalar uchun soliq imtiyozlarini joriy etish kabi masalalarni atroflicha ko'rib chiqishdi. Maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun loyihasi, muqobil investitsiyalar to'g'risidagi qonun loyihasi, yer uchastkalarini vaqtincha zaxiralash kabi qaror loyihalarini ishlab chiqilgan. Nimaga biz qonun loyihalarini ularga taqdimot qilyapmiz? Chunki bular hammasi investorlar uchun ishlab chiqilgan qonun. Ularni taklif e'tirozlarini inobatga olgan holda yana qayta ishlanadi va belgilangan tartibda kiritiladi hukumatga. Bundan tashqari investorlar uchun yagona darcha tizimini joriy etish maqsad qilingan. Bu o'z navbatida byurokratik to'siqlarni kamaytirish, biznesni ro'yxatdan o'tkazish, litsenziya berish, bank hisob varaqalarini ochish kabi jarayonlarni tezlashtirishga imkon beradi. Foreign Investment Council is the best platform. Xorijiy investorlar kengashi eng samarali muloqot maydoni. Unda O'zbekiston prezidentining qarashlari 2030-yilgacha bo'lgan taraqqiyot strategiyasi va amaldagi islohotlar aks etadi. Aqua Power kompaniyasi misolida gapiradigan bo'lsam, kengash a'zolari doimo dardimizni eshitib, energetika siyosati bo'yicha taklifimizni inobatga olishadi. Aqua Power kengash faoliyati orqali ko'plab imtiyozlar va imkoniyatlarga ega chiqmoqda. Eng asosiysi, islohotlar amalda o'z ifodasini topmoqda. Bu investorlarga ishonch bag'ishlaydigan asosiy omil. We have invested 14 projects. Bizning kompaniya 2019-yildan beri O'zbekistondagi 14 ta loyihasiga 2.7 milliard dollar miqdorida sarmoya kiritgan. Aytish joizki, 5 yil oldingi holat bilan hozirgi sarmoyaviy muhit o'rtasida ulkan farq bor. Barqaror qonunchilik bazasi investorga uzoq muddatli shartnomalarni imzolashga ishonch bag'ishlamoqda. Shuningdek, biz hukumat tomonidan doimiy qo'llab-quvvatlovni his qilib turamiz. Uchinchidan, sarmoyadorlar xorijiy investorlar kengashi orqali qaror qabul qiluvchi mutasaddilar bilan mamlakatning investitsiyaviy muhitini yaxshilash borasidagi rejalarni muhokama qila oladilar. Mutaxassislarning qayd etishicha, ushbu maslahat organi tomonlar o'rtasida konstruktiv muloqotni yo'lga qo'yib, munosib yechimlarni ishlab chiqishga yordam bermoqda. Bu esa O'zbekistonning investitsiyaviy jozibadorligini oshirishga xizmat qiladi.